Tursun ama savadatman. Reanimasyon bölümünde küçük oldu bölüm işleyemem. Bugün vakıya bir de piknik kedemize çıkarmızdan kim bir de majlis bölü yaptı. Majlisten çıktık bize. Manaviyatta bize gegeyni dinif. Aittiler. Kızlar, süre mohçu büyüseyler, cevap süre mohçu büyüseyler. Bölüm boşluğu bulan starşılarıyla süreyler dedi. Bunu bize iştip, kim bölüm ne çıktık? Bölümde bize piknik bölü yaptı. Piknik de bize gegeyin. Starşımız nima gap bor, kimda kim kimda gap bo'lsa aytinglar, manda gap bor dedim. Men keyin aytayapman. Nima uchun? Hozir Gaynidinov aytayaptilar. Bo'lim boshliq bilan starshidan javob so'ranglar degan paytda nima uchun sizlarga telefon qilsak, nima uchun sizlar telefon ko'tarmayapsizlar dedim. Bu aytayapti, "A. Qachon qildi? Qizim aytayapti, ona dedi. Menga telefon qilyapti. Ona, men bo'lim boshliqdan so'radim javob. Chunki 9-may xotirlash kuni edi. Bulankiga mehmon kelgan ekan. Kiyo telefon qilgan 1 soat ilgari kiyo. Javob so'rab kelganak, mehmon kelib o'tiribdi uyimizga. Bu menga aytayapti, ona bo'lim boshliq bilan starshiga telefon qilyapman, ular ko'tarmadi. Ha, ko'tarmagan bo'lsa dedim, glavni medsestramiz bor dedim. Glavni medsestraga telefon qilinglar dedim. Telefon qiling dedim. Glavni medsestraga telefon qilyapman, glavni medsestramiz aytayapti, mayli, smenchigingni bir soat ilgari chaqir, doktorga aytib javob olib ketaver deyapti. Bu shunday qilgan. Smenchikni chaqirgan, bir soat ilgari chaqirdik. Palancha kelgan. Qizimnikiga mehmon kelgan. Bu ketish kerak ekan. Javob oldi doktordan dedim. Starshidan javob olyapti i dejurni vrachdan ham ona so'rayman dedi. Aytayapti, ona men dejurni vrachdan ham so'radim, glavni medsestradan ham so'radim. Javob olgan bo'lsang, bo'ldi, smenchik keldimi? Smenchikka topshirib chiqyapti bu. Bugun voqe. Men bularga aytayapman, nima uchun bular ertalab bu nochdan chiqyapti, nochdan chiqyapti, bular hammasi buni talayapti. Nima uchun sen glavni medsestra kim? Nima uchun sen bizaga murojaat qilmayapsan deyapti. Nima uchun mendan so'ramayapsan deyapti. Bu telefon qilsa, ular ko'tarmasa. Men o'sha kuni men ertalab telefon qildim, men o'zim ham telefon qildim. Ana bitta sherigimda telefon yo'q edi. Apa telefon qilib bering starshiga. Men shu 5 minut ilgari ketay. Mehmon kelayotgan manikiga deyapti. Men o'sha kuni ertalab 9-mi 8-lik 8-sulo kuni ertalab telefon qildik, lekin ko'tarmadi. Bo'lim boshlig'imiz ham ko'tarmadi. Starshimiz ham ko'tarmadi. Telefonni ko'tarmadi bular. Kim men bularga aytayapman, nima uchun haqiqat yo'q deyapman? Nima uchun nohaqlik qilyapsizlar? Smenaga kelayotgan bular bo'lki guruhpa tuzib olgan bular. Bular guruhpa tuzib olgan. Kechga kelyapti, soat 12-ga kechqurun kelyapti. Bularni hech kim so'ramaydi, hech kim gapirmaydi. Javob so'rib turgan joyda bu gap eshityapti. Mana bu ko'p kunduzi posti tashab, soat 12-da ham tashab ketadi, 1-da ham tashab ketadi, 2-da ham bizani xabarimiz bor. Lekin hech qaysimiz gapirmaydi. Tashab bular chiqib ketyapti, qayerga borayotgan joyiga boryapti bular. Bularni hech kim so'ramaydi. Javob so'raganda shunchalik buni izib, shunday yig'layapti, mazasi bo'lmay, ona mana shunday izishdi bular deyapti. Mana bugungi voqeada ham 5 minutkada bugun ham izishdi buni. Bugun ham azob berishdi. Nima haqiqat yo'q deyapman men. Nohaqlik ketyapti ana shu yerda. Nima uchun haqiqat yo'q? Ha? Haqiqatni talab qilamiz biz. Ha, demak bugun voqea shu. Bugun voqea yo'q, keyin men gapiryapman, men gapiryapman. Bizga gapiryapmiz biz. Umarov kelyapti, bo'lim boshlig'imiz kelyapti, Joniya tegdilar deb stolni taqitib uryapti-da, mana bu holda aytyapti. Sizlar deyapti. Eshitinglar, gapni eshitinglar. Nima uchun sizlar faqat dedi ul tarafda eshityapsizlar, bu tarafda eshitmayapsizlar deyapti. Bu gapi ham to'g'ri edi. Eshitinglar deyapti. Umarov to'g'ri bo'lib kelyapti lekin, bu yoqqa to'g'ri bo'lib kelyapti. Bu ham turyapti, bu qo'rqyapti, bu uraveradi deb. Bu gapirgan bor chig'i yo'q bu deyapti. Bu ketdi, bu eshitmay, bu bechira eshitmaydi xol ham. Ku gapni eshitmayapti bu. Bu chiqib ketyapti. Bor dedi-da chiqib ketdi bu. Bu chiqib ketyapti. Men gapiryapman. Ha, starshimiz aytayapti. Bo'lim boshlig'i kiryaptilar, salom berdik. Nima bo'lyapti? Ha, buni qizini men urishibman deyapti. Men haqiqatni talab qilyapman, men misol uchun haqiqatni chiqorsin deyapman. A, shuni bo'lyapti doktor deyapman. Doktor jonimga tegdilar deb, mana uni stolda uryapti. Men eshitgan bo'lsangizlar kerak o'sha nimada. Qisib o'tir deyapti doktor. Siz menga aytyapsizmi qisib o'tir? Men 21 yildan beri ishlab, bironta doktordan bu gapni eshitganim yo'qman.
21 yil bo'lyapti shu yerda ishlagan sanitarka bo'lib, odamlarni oyog'ini tozalab, lekin menga shu gapda menga bo'ldi, men 3 kundan beri lechenie olyapman, chiripnim ko'tarilib o'tiribdi-da. Hozir ana shu yerga kadr chaqirib, soda to'pga keling deyapti, men yo'q dedim, men boshim og'rigandan-da, boshim og'rib. Ishonmasangiz, men rengin qog'ozlarim necha, dokumentlarim necha keltirib ko'rsataman, chiripnim ko'tarilsa deb. Rengin bayda tomografiyalargacha borib tushganman. Noto'g'riga bo'lgan, lekin menga qisib o'tirdi, meni balam qatori menga qisib o'tirdi, meni yoshim 52 da. Menga qisib o'tirdi deyapti. Doktor, siz menga aytyapsiz, nima deyapsiz? Men yana aytaman qisib o'tirdi deyapti. Yana aytaman deb, agar eshitgan bo'lsangizlar, telefonda ancha gapni aytyapti menga. Haqiqat yo'q, bizani bo'limimizda haqiqat yo'q. Kim nima desa, bo'lim boshlig'imiz o'sha tarafga ketyapti. Shunday bo'lyapti. O'zining fikri bilan yurmayapti.